Ba'zida oddiy bir xonadonga borsangiz, u yerda uzoq o'tirgingiz keladi. Xonadonda sakinat, xotirjamlik va xushuni his qilasiz. U yerdan ketgandan keyin ikkinchi marta yana borgingiz keladi. Ba'zida hashamatli xonadonlar borki, u yerga faqat mehmondorlik uchun majburlikdan borasiz. Chunki u xonadonda g'am-g'ussani, bosimni va qalbingizda torlikni his qilasiz. Imkon qilsa-yu tezroq chiqib ketsangiz. Nega bunday bo'ladi? Keling, shu haqida sizga hikoya qilamiz. Shunday xonadonlar bor, u yerda farishtalar ham yashaydi. Yana shunday xonadonlar borki, u yerda shayton va jinlar istiqomat qiladi. Siz kirib rohat va sakinatni sezgan xonadon farishtalar tufaylidir. Torlik va qalban bezovtalikni his qilayotgan xonadon esa shaytonlar va jinlar tufaylidir. Ehtimol u chiroyli va hashamatli bo'ladi, ammo u yerda sakinatni topa olmaysiz. Farishtalar shunday mahluqotlarki, ular nurdan yaraldi. Shu tufayli ular Allohning toatidan nariga chiqmaydi. Alloh azza va jalla Anbiyo surasida aytadi: ular tunu kun suskashlik qilmasdan Allohni poklaydilar. Tong otganda farishtalar yer yuzi bo'ylab tarqalishadi. Ular Allohga ibodat qilingan uylarni izlaydilar. Ular faqat masjidlarda emas, uylarda ham mehmon bo'lishadi. Ular Allohga ibodat qilinadigan uylarni qanday bilishadi bilasizmi? Siz tunda osmonga qarasangiz, porlab turgan yulduzlarni ko'rishingiz mumkin. Farishtalar ham samoda turganlarida ibodat qilinayotgan uylar ularga shunday yorqin bir nur bilan ko'rinib turadi. Mana shunda ular o'sha uylarni qidirib yer yuziga tushadilar va o'sha uylarga kirib bir qancha vaqt qoladilar. Ana shu payt u xonadonda huzur, halovat, tinchlik va rohatni his qilasiz. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bizga xabar berganidek, tunda qiyomul layl o'qilgan xonadon xuddi marvarid loyni orasidan qanday porlab ko'rinib tursa, shunday porlab turadi. Farishtalar ham o'sha xonadonda mehmon bo'lishga oshiqadilar. Chunki Rasululloh alayhissalom namoz bu nurdir deganlar. Farishtalar tushadigan uylardan yana biri Qur'on tilovat qilingan xonadonlar. Qaysi bir xonadonda Qur'on tilovati bo'lar ekan, xuddi tunda yulduz porlaganidek o'sha uy porlay boshlaydi. Samoda turgan farishtalar bu haqida bir-birlari bilan muhokama qiladilar. Koinot sarvari bo'lgan Rasululloh alayhissalom bu haqida Qur'on tilovat qilingan uylar yer ahlini nurlantirganidek, samo ahlini ham nurga to'ldirib yuboradi dedilar. Xuddi shuni muqobilida Qur'on o'qilmaydigan xonadonlarga farishtalar yaqinlashmaydi. Farishtalar qochgan xonadonlarni esa shayton va jinlar o'zlariga makon tutadilar.